Assalomu alaykum qadrli talabalar. Bugun biz sizlar bilan ona tili o'qitish metodikasi fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotini ko'rib o'tamiz. Mavzuimiz boshlang'ich sinflarda masal o'qitish metodikasi deb nomlanadi. Bizga ma'lumki, bugungi ta'lim jarayoni talablariga muvofiq chet tillarini bilish va dars jarayonida undan foydalanishimiz zarur. Shunday ekan, biz mavzuga oid ayrim tayanch tushunchalar va atamalarning ingliz tilidagi izohlari bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Mavzu jarayonida bir qancha rejadagi masalalarni hal etish ko'zda tutilgan rejadagi masalalar quyidagilar. Birinchisi, bu badiiy asarlarni tahlil qilish darsiga qo'yiladigan talablar. The first requirement is for the course of analysis of the work. Ikkinchisi, masal janri boshlang'ich sinf o'quvchilarining tarbiyalashning asosiy vositalaridan biri sifatida. The genre of parables is one of the main means of the educating primary school students. Uchinchisi, masal o'tish darsiga qo'yiladigan talablar. Requirements for the lesson. To'rtinchisi, masal janrini o'tish darsi bosqichlari. The first stages of the genre of parables. Mavzuni o'tish jarayonida bir qancha adabiyotlardan foydalanish tavsiya etiladi. Bulardan birinchisi albatta respublika oliy ta'lim muassasalarining boshlang'ich ta'lim yo'nalishlari uchun tavsiya etilgan darslik. Bu Karima Qosim va boshqalar tomonidan tartib berilgan boshlang'ich sinflarda ona tili o'qitish metodikasi darsligi. Ushbu darslik 2009-yilda Toshkent Noshir nashriyoti tomonidan nashrdan chiqqan. Keyingisi bu albatta yangi tahrirdagi o'zbeklashtirilgan davlat ta'lim standarti va o'quv dasturi. Ushbu davlat ta'lim standarti va o'quv dasturining oxirgi tahriri 2017-yilda nashrdan chiqdi. Bundan tashqari, umumiy o'rta ta'lim maktablarining 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan o'qish darsliklari, shuningdek, sinfdan tashqari o'qish darslarida foydalaniladigan sinfdan tashqari o'qish, kitobim oftobim kabi o'quv qo'llanmalar ham tavsiya etiladi. Chunki ushbu kitoblarda ham masal janriga oid namunalar albatta uchraydi. Bizga ma'lumki, o'tgan darsimizda turli janrdagi asarlar va boshlang'ich sinflarda ularni o'qitish va tahlil qilishning bosqichlari va turlari haqida gapirib o'tgan edik. Keling, ularni qisqagina bir takrorlab olamiz. Demak, boshlang'ich sinflarda badiiy asarni tahlil qilishga qo'yiladigan didaktik vazifalar quyidagilardan iborat. Birinchisi, o'quvchilarni yaxshi o'qish sifatlari: tez, ongli, to'g'ri, ifodali o'qishni shakllantirish, o'quvchilarni kitobdan foydalanishga, undan keyin kerakli bilimlarni olishga o'rgatish, kitobga muhabbat uyg'otish, ularni oddiy kitobxondan chuqur mulohaza yurituvchi ijodkor kitobxon darajasiga ko'tarish, o'quvchilarni atrof muhit haqidagi bilimlarini kengaytirish, boyitish hamda ilmiy dunyoqarashni shakllantirish, o'quvchilarni axloqiy, estetik jihatdan yetuk va mehnatga muhabbat ruhida tayyorlash, o'quvchilarning bog'lanishli nutqini va adabiy estetik tafakkurini o'stirish, o'quvchilarning xayolot olamini boyitish va elementar adabiy tasavvurlarni shakllantirishdan iborat. Boshlang'ich sinflarda badiiy asarlarni tahlil qilishning bir qancha bosqichlari mavjud. Bulardan birinchisi bu tayyorgarlik bosqichi hisoblanadi. Biz o'tgan darslarda uni boshqacha aytganda birinchi sintez deb nomlagan edik. Ikkinchi bosqich bu tushuntirish bosqichi hisoblanadi. Uchinchisi asar matni ustida ishlash bosqichi, bu darsning asosini tashkil etadi va to'rtinchisi mavzuni mustahkamlash va umumiy xulosalar chiqarish bosqichi. Endi esa bevosita masal janri va uning janriy tabiatiga qisqagina to'xtalib o'tamiz. Masal so'zi, masal janri ingliz tilida parable deb nomlanadi. Masal axloqiy, satirik va kesadiq mazmunini kinoyaviy obrazlarda aks ettirgan kichik janr bo'lib, u ko'p hollarda she'riy, ba'zan nasriy shaklda yaratiladi. Bosh qahramonlar asosan jonsiz buyumlar, hayvon va parrandalardir. Ularda odamlarga xos xususiyatlar shu predmetlarga ko'chiriladi, ya'ni allegoriya va ya'niki majozdan unumli foydalaniladi. Masalga xos bo'lgan asosiy xususiyatlardan biri u albatta
to'la tarbiyaviy maqsadga qaratilganligi hisoblanadi. Tarbiyaviy maqsad esa dars oldiga qo'yiladigan talablardan biri, ya'niki ikkinchi maqsadimiz bu tarbiyaviy maqsad hisoblanadi. Xo'sh, demak, bevosita darsliklarda masal janriga xos bo'lgan bir qancha namunalar uchraydi. Xususan, 1-sinf o'qish darsligida Ezopning tabiat va quyosh, Abdulla Avloniyning aqlli qarg'a, maymun bilan turadgor, bu Gulxanning qalamiga mansub maymun bilan turadgor masallari. Keyingisi, 2-sinf o'qish darsligida Ivan Krilovning qarg'a bilan tulki, Habib Po'latovning mushuk bilan sichqon, 3-sinfda Olim Qo'chqorbekovning qaysar buzoqcha, Hamidulla Yoqubovning o'jar toshbaqa, 4-sinfda Rauf Tolibning qo'zichoq, Habibulla Po'latovning ikki ermoq kabi masal janriga xos bo'lgan namunalari uchraydi. Masal janri o'tish darsining qurilishi quyidagicha bo'lishi mumkin. Bu birinchisi tayyorgarlik ishlari bilan boshlanadi. Birinchisi, demak, tayyorgarlik ishlarida nimalar ko'zda tutiladi? Masal muallifi haqida o'qituvchi hikoyasi, albatta masal muallifi haqida qisqacha ma'lumot berish kerak lozim bo'ladi. Ushbu dars ustida ishlash usullari nafaqat masal janrida, balki barcha janrga xos bo'lgan asarlarni o'qitishda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ish usullaridan biri. Albatta, o'quvchi muayyan bir badiiy asarning muallifi haqida ma'lumotga ega bo'lishi kerak. Keyingisi, o'qilgan masal mazmuni bilan bog'liq suhbat, bu demak o'qituvchi tomonidan birinchi suhbat uyushtirilishi. Keyingisi, o'qilgan masalda qatnashuvchi timsollarga xos xususiyatlar haqida suhbat. Masalni o'qituvchi o'qishi, demak o'qituvchi buni og'zaki tarzda chiroyli qilib, ifodali qilib o'qib berishi yoki mavzuga xos bo'lgan audio yozuvlar yoki qanaqadir video tasvirlar bo'ladigan bo'lsa, o'quvchilarga vizual materiallar orqali ko'rsatishi yoki audio materiallar orqali eshittirishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Ikkinchi qurilishi bu masal matni ustida ishlash. Masal matni ustida ishlashda nimalarga e'tibor qaratiladi? Birinchidan, masalning tuzilishi va kompozitsiyasini aniqlash lozim bo'ladi. Bunda o'qish, reja tuzish va hokazolar amalga oshiriladi. Navbatdagisi qatnashuvchilarning xatti-harakati, fe'l-atvori, xarakteriga xos xususiyatlarini tushuntirish talab etiladi. Bunda tanlab o'qish, so'z bilan savollarga javob berish, masalning aniq mazmunidan kelib chiqib asosiy fikrni belgilash talab etiladi. Navbatdagisi krossvodlar, ta'limiy o'yinlar, topishmoqlardan foydalanish va asarning, ya'ni masalning asosiy mazmuni va g'oyasini o'zlashtirish, aynan masal matnini ustida ishlash bosqichida amalga oshiriladi. 3-chi bosqich axloqiy xulosa aks ettirilgan qismni tahlil qilish va 4-chisi hayotda shunga o'xshagan, shunga o'xshash voqea hodisalar bilan taqqoslash talab etiladi. Hozir endi biz sizlar bilan keling, darsliklarda berilgan muayyan bir masal janriga xos bo'lgan asar matni ustida ishlab, mana shu ko'zda tutilgan dars etaplarini qo'llab amalga oshirib ko'rsatib beramiz. Xo'sh, 1-sinf darsligida, o'qish darsligida Gulxanning maymun bilan duradgor degan masala berilgan. Masalning matni quyidagicha ifodalangan. Bir maymun duradgorning yog'och ustida o'tirib, pona bilan uni yorayotganini ko'rib qoldi. Duradgor bir ponani qoqib, ikkinchisini chiqarib olar edi. Uni boshqa yerga qoqib, yog'ochni yorib borar edi. Duradgor zarur ish bilan bir yoqqa ketdi. Buni ko'rgan maymun duradgorning ishini davom ettirmoqchi bo'ldi. U yog'ochning ustiga minib oldi. Maymunning dumi yog'ochning yorug'iga tushib turgan edi. U ponani sug'ura boshladi. Maymun ponani sug'urgan ediki, yog'och dumini qisib qoldi. Maymun hushidan ketdi. Ana bu, demak, 1-sinf o'qish darsligida berilgan maymun bilan duradgor masali matni hisoblanadi. Ko'rib turganimizdek, demak, masal matnida asosan
Demak, yuqorida aytib o'tdik, majoz orqali tasvirlanadi. Ya'niki asosan jonsiz buyumlar va asosan hayvonlar timsolida insonlarga xos bo'lgan xususiyatlar aynan masal janrida ifodalangan ekan. Xuddi shunday ushbu masalimizda ham, demak, maymun obrazi orqali qo'lidan kelmagan ishga har ishga urinadigan, demak, o'zini aqlli hisoblab o'ziga yetarlicha baho bera olmaydigan kishilar obrazi aynan maymun obrazi timsolida ifodalangan. Demak, tayyorgarlik ishlarida aytib o'tdik, birinchisi, demak, muallif haqida ma'lumot. Bunda muallif matnimiz muallifi Gulxani ekan. Gulxanining zarbul masalidan olingan parcha orqali matnimiz ifodalangan ekan. Biz Muhammad Sharif Gulxani haqida ma'lumot berib o'tishimiz kerak bo'ladi. Demak, qisqa hikoya Muhammad Sharif Gulxani haqida bo'ladi. Muhammad Sharif Gulxani 18-chi asr oxiri, 19-chi asrning 20-chi yillarida Qo'qonda yashab ijod qilgan mashhur masalnavis adib hisoblanadi va hassos shoir hamdir. Jo'shqin fe'lligi va olov qalbligi tufayli o'ziga Gulxani taxallusini qo'llagan. Boshqa bir manbalarda aytilishicha, Gulxani o'sha davrda Qo'qon xonligida hammomlar mavjud bo'lib, hammomda o't yoquvchi, ya'ni go'laxlik qilganligi sababli Gulxani taxallusini olganligi ham aytiladi. Keyinchalik she'rlarida Jur'at taxallusini ham qo'llagan. Bizgacha uning o'zbek va tojik tillaridagi 12 g'azali, Qo'qon xoni, o'sha davrdagi Qo'qon amiri Amir Umarxonga bag'ishlangan bitta qasidasi va hozirgi parcha olingan Zarbul Masal asari yetib kelgan. Mustaqil mutolaa yo'li bilan mumtoz adabiyotni o'qib o'rgangan, Amir Olimxon vafotidan keyin taxtga o'tirgan Amir Umarxon, ya'niki Amiri taxallusi bilan ijod qilgan Amir Umarxon Gulxanini saroy shoirlari davrasiga jalb etadi. Ko'proq oddiy insonlarga manzur bo'ladigan she'rlar bitgan. Gulxani o'zining noyob iste'dodi, xalq hayoti orqali orttirgan tajribasi, turmushga haqqoniy qaray olishi, xalqchil ijodkor sifatida adabiyotimiz tarixida munosib o'rin egallashiga sabab bo'lgan uning ijodiy merosi hajman katta bo'lmasa ham o'zbek milliy adabiyoti rivojiga samarali ta'sir o'tkazgan. Demak, bu muallif haqida qisqacha ma'lumot. Keyingi bosqich bu o'qiladigan masal mazmuni bilan bog'liq suhbat hisoblanadi. Xo'sh, biz bunda qanday savollar bilan o'quvchilarga murojaat etishimiz mumkin? Birinchisi, xo'p, insonlarga xos bo'lgan, demak, qanday fazilatlarni bilasiz? Ikkinchisi, qaysi yomon odatlar insonni uyaltirib qo'yishi mumkin? Shoshqaloqlik sizga ta'rif bering. Insonlar shu odat orqasidan qanday yo'qotishlarga uchrashi mumkin? Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin maqolini qanday izohlaysiz degan mazmundagi savollar bilan o'quvchilarga murojaat qilishimiz mumkin. Ayniqsa, shu masal mazmuni matni keltirilgandan so'ng chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin maqoli qissadan hissa shaklida aynan birinchi sinf o'qish darsligida ham keltirilgan. Keyingi bosqichimiz, ikkinchi bosqich bu masal matni bilan tanishtirish bosqichi hisoblanadi. Bunda birinchidan asar matnini o'qituvchining o'zi o'qib eshittiradi. Yuqorida aytganimizdek, audio yoki video materiallardan ham foydalanish mumkin bu jarayonda. Keyingisi, bu boshqalarga qaraganda nutqi ravon o'quvchiga o'qitirish. Demak, o'quvchilar bir marta matnni tingladi, masal matni qisman tanish bo'ldi. Ana endi u o'quvchilar o'zlashtirishga unchalik qiynalmaydi. Endi demak, o'quvchilarni nisbatan nutqi ravon bo'lgan o'quvchilarga o'qib eshittirsa ham o'quvchilarni badiiy asar mazmuni bilan bir qadar yaqinlashtirgan bo'ladi. Magnitofon tasmasi yoki videoproyektor orqali asarni qo'yib eshittirish yoki namoyish qilish ham mumkin. Va to'rtinchisi, o'quvchilarga qayta izohli o'qitish. Demak, o'qituvchini o'zi o'qib bergandan so'ng o'quvchilarga qayta o'qitish ham mumkin bo'ladi. Uchinchi bosqich bu asar matni ustida ishlash bosqichi. Ana endi bevosita badiiy matnning ichiga kirib boramiz. Bunda qanday ishlar amalga oshiriladi? O'quvchilarga o'qituvchi asar matnini bo'lib, ya'ni qismlarga bo'lib
o'qishni so'raydi. Shuningdek, asarning ma'lum bir qismiga yetganda, xo'sh, asarni mustaqil ijodiy ravishda davom ettiring. Xo'sh, siz asarni qanday yakunlagan bo'lardingiz? Singari savollarni o'rtaga tashlab, davom ettir usulidan foydalanish mumkin. Keyingisi, tushunganlarini og'zaki bayon qilishga undaydi. Ana endi so'zma-so'z o'qish emas, qayta hikoyalash emas, asarni qisqacha asosiy mazmunini qayta hikoyalashga da'vat etishi mumkin. Bundan tashqari matnni qismlarga bo'lib, o'sha parchani nomlashga o'rgatadi. Demak, asar qismlarga bo'linib, mantiqiy rejalar tuzilib, shularning har biriga mantiqiy sarlavha qo'yishga undashi mumkin. O'qigan parchasidan savol tuzdirishi mumkin. Shu savollarga javob berishni so'raydi. Bunda kim topqir usulidan foydalanib, o'quvchilarga o'zaro savol tuzdirish va shu savollarga o'zaro javob qaytarishga undashi mumkin. Navbatdagisi asar qahramonlariga xos xususiyatlarni aytish. Bunda klaster, ya'ni tarmoqlar usulidan foydalansak bo'ladi. Bunda o'quvchilar o'rnidan turg'izib, demak, muayyan bir deylik, maymunga xos xususiyatlar yoki duradgorga xos bo'lgan xususiyatlarni sana deyish mumkin, yoki bo'lmasa, yozma ravishda bir o'quvchini doskaga chiqarib yoki tarqatma materiallar yordamida, demak, aynan o'sha asar nimasiga, qahramonlarga xos bo'lgan xususiyatlarni sanashni yoki yozma tarzda ifoda etishni so'rashi mumkin bo'ladi. Xo'sh, mana bunda qanday ko'rinishda bo'ladi? Bizda namuna keltirilgan, mana klaster, ya'ni tarmoqlar usuli orqali asar qahramonlarini ta'riflaymiz. Birinchisi bu, demak, maymun obrazi, asarning bosh qahramoni maymun obraziga ta'rif beradigan bo'lsak, o'quvchilar unga o'zbilarmon, maqtanchoq, o'zboshimcha yoki hunarsiz, shoshqaloq kabi ta'riflarni berishlari mumkin va duradgorning u yerdagi faoliyati qisqacha aks ettirilgan, shundan kelib chiqib hunarli, mohir, mehnatkash, aqlli kabi ta'riflarni berishlari mumkin. Oxirgisini biz albatta lug'at ishi dedik. Lug'at ishi bu mavzuga oid o'quvchilar uchun yangi va nisbatan o'zlashtirishi qiyin bo'lgan so'zlarning mazmunini izohlash hisoblanadi. Ushbu matnimizda quyidagi so'zlar o'quvchilar uchun notanish bo'lishi mumkin. Bular duradgor. Duradgor bu yog'ochga ishlov beruvchi, ya'ni najjor hisoblanadi. Keyingisi bu pona. Pona narsalarni yorish, kesish uchun ishlatiladigan bir uchi yog'och yoki temir asbob hisoblanadi. Yoriq bu biror bir buyumning singan yoki teshilgan joyi hisoblanadi. Ushbu izohlarni biz o'zbek tilining izohli lug'atidan olishimiz yoki o'quvchilarga mustaqil vazifa sifatida berib, uydagi yoshi katta ota-onalarimiz yoki bobo-buvilarimizdan ushbu so'zlarning ma'nosini topib kelamiz kabi topshiriqlar berishimiz ham mumkin bo'ladi. Aynan shu joyda lug'at ishi jarayonida darsning rivojlantiruvchi maqsadi ham amalga oshirilib, ona til bilan bog'lagan holda yorug' yoki yoriq tarzida paronim so'zlarni qiyoslab ketamiz. Yoriq bu biror bir buyumning singan yoki teshilgan joyi dedik. Yoriq esa qorong'u bo'lmagan, quyosh nuri yoki yorituvchi buyumlar nuri tushib turadigan holat yoki joy nazarda tutiladi. Demak, bu darsni ona tili bilan, ona til fani bilan ham bog'liq holda amalga oshirishni ko'zda tutadi. Keyingi navbatdagi 4-chi bosqichimiz bu mavzuni mustahkamlash va umumiy xulosalar chiqarish bosqichi. Bunda masal matniga xos maqollar va hikmatli so'zlarni topishni so'raydi o'qituvchi. Maymun, duradgor va asarning eng qiziq joyini chizishni hisobga olishimiz mumkin. Bu grafik usul hisoblanib, o'quvchilar ushbu usulni juda ham yoqtirishadi odatda. Demak, o'sha asar mazmuniga xos bo'lgan grafik tasvirlar, ya'ni suratlar ishlash mumkin. Asardan olgan taassurotlar mavzusida qisqa og'zaki yoki yozma bog'lanishli matn tuziladi va birinchi sinfda ushbu ishni amalga oshirish o'quvchilarni ijodiy bayon yozishga ham aynan shu davrdan boshlab o'rgatib
Boradi va men qiziqqan kasb mavzusida o'quvchilar bilan suhbat uyushtirilib, o'quvchilarni kasbga yo'naltirishning ilk bosqichlari aynan shu davrdan boshlaboq amalga oshirib boriladi. Keyingisi, demak, masal matnga xos bo'lgan maqollar bilan o'quvchilarni sizga tanishtirishimiz yoki aynan ushbu topshiriqni o'quvchilarga uyga vazifa sifatida berishimiz mumkin. Ustoz ko'rmagan shogird harmaxonga yo'lg'alar, ko'rpanga qarab oyoq uzar, hunar-hunardan rizqing unar, bilagi zo'r birni yiqar, bilim zo'r mingni. Hunarni hunarli elda xor bo'lmasin gar maqollar orqali o'quvchilarni aynan ilk maktab yoshi davridayoq kasbga yo'naltirib boramiz. Bundan tashqari, boshlang'ich sinflarda bir qancha masallar berilgan, keling ularning yana biri bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi ko'rganimiz bu, demak, nasriy usuldagi masal matni edi. Endi esa Abdulla Avloniy tomonidan yozilgan Qarg'a bilan tulki masalini ko'rib o'tamiz. Ushbu masalimiz nazm, ya'ni she'riy shaklda bitilgan. Mana bu yerda kichik suratda uning grafik tasviri ham keltirilgan, darsligimizda ham xuddi shunday ifodalangan. Demak, qarg'a bir kun allaqaydan jundek pishloq topib oldi. Qonoq tanlab qarag'aydan yemoqchi edi, o'ylab qoldi. Baxtga qarshi o'sha yerdan o'tib borar edi tulki, pishloq hidin sezib birdan joyida taq to'xtadi u. Qaraydiki, luqmay halol turar qarg'a tumshug'ida, tulki axir azaldan ham mazza xo'rak erur bunga. Asta keldi daraxt tomon, dum o'ynatib u yon bu yon, uzmay sira qarg'adan ko'z tamshangancha boshladi so'z. Aylanayin domboqinam, qovshi ko'zi munchoqinam, biram go'zal patu boling, bo'yinlaring qaddidoling, ta'rifingga so'z yo'q netay, kirgitoning bo'lib ketay. Farishtadan a'lodirsan, kuylashga ham balodirsan. Bir sayrab beqaroqqina, tortilmasdan boshlaqani, qushlar shohi derlar seni. Bu maqtovdan bo'lib shodmon, qarg'a qaq deb og'iz ochdi. Pishloq yerga tushgan hamon, ayyoq tulki olib qochdi. Demak, masal matnini o'qishda albatta rollarga bo'lib, har bir qahramonni alohida-alohida o'qishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi va o'quvchilar bunda, demak, masal matnini o'zlashtirishi oson kechadi va bevosita badiiy matnni ichiga kirib boradi. Demak, bunda o'quvchilarga masalga xos bo'lgan asosiy ko'nikmalar, demak, asosiy tushunchalar mustahkamlanadi savol-javoblar orqali. Ushbu mavzu mustahkamlanadi. Demak, ushbu masal matnini o'qigandan so'ng bir qancha mustahkamlovchi savollar bilan ham murojaat etishimiz mumkin bo'ladi. Bular: tulki nima uchun qarg'ani rosa maqtadi? Qarg'a nima uchun o'ljasini yo'qotdi? Shoir bu masaldagi tulkini qanday insonlarga o'xshatadi kabi savollar bilan murojaat qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bugungi mavzuyimizning qisqacha ta'rifi shulardan iborat edi. O'quvchilar, e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.